Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining ham tarixiy ham zamonaviy ma'lumotlari ila siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Bugungi roligimizni biz tarixdan biroz yiroqlashgan holda tayyorlashni lozim topdik. Shunday qilib, sevimli kanalingiz Turfa olamning hozirgi sondagi roligi orqali biz sizning e'tiboringizga Instagram orqali eng ko'p pul topadigan, dunyo tanigan yulduzlar haqidagi bir-birini takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. YouTube'ning eng faol va qiziquvchan muxlislari diqqatiga o'zining noodatiy va kutilmagan sharhlari bilan o'z auditoriyasini shakllantirib ulgurgan Fezot kanalini taklif etamiz. Mazkur eng so'nggi o'yinlarning qoidalari va g'olib bo'lish sirlari bilan o'zbek tilida tanishtirib boruvchi kanal orqali siz yana kanal muallifi bilan har hafta g'oyibona muloqot qilib o'z takliflaringizni aytib borish imkoniga ega bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgidagi rolik ostida qoldiramiz. 1972-yilning 2-may kuni tavallud topgan Dueyn Jonson aslida professional wrestler sanaladi, buni bilasiz. U televideniya sohasiga 1999-yilda Amerikaning eng ommaviy seriallaridan biridagi Rocky Johnson roli orqali kirib borgan bo'lsa-da, katta ekranda u oradan 2 yil o'tib, ya'ni 2001-yilda Mumiyaning qaytishi filmi orqali o'z muxlislariga ega bo'lishni boshlaydi. Dueyn Jonson bugungi kunga qadar umumiy sonlarda 40 dan ortiq filmlarda va 10 dan ortiq seriallarda katta-kichik rollar ijro etib, o'zining yangi tanlagan aktyorlik kasbidan bir necha yilning ichida haqiqiy millionerga aylandi. Bundan tashqari jahondagi bechora kambag'al va bechora milliarderlarning hisob-kitoblarini muntazam ommaga taqdim qilib boruvchi Forbes jurnalining statistikasiga qaraganda, Dueyn Jonson 2019-yilning yakunlariga ko'ra dunyoning eng yuqori haq to'lanadigan aktyori deb topilgan. Shunday bo'lsa-da, 48 yoshli aktyor dunyoga mashhur Apple kompaniyasi va yana bir qancha sport kiyimlari ishlab chiqaradigan kompaniyalar, shuningdek, Norvegiyaning Voss kompaniyalari bilan hamkorlik shartnomalarini imzolagan. Buni eshitib hayron qolarsiz, Dueyn Jon hozirgi kunga kelib, Gollivuddan ko'ra Instagramdan ko'proq pul toparkan. Qanday qilib degan savolingizga shunday javob beramiz. Dueyn Jonsonning Instagramdagi shaxsiy sahifasiga shu joyga e'tibor bering, hozir yiqiladigan joy keladi. Aktyorning Instagramdagi shaxsiy sahifasiga reklama posti joylashtirish 803 ming funt sterling turarkan. Bu degani 1 million 18589 dollar 44 sent degan gapdir o'z navbatida. Dueyn Jonsonning Instagramdagi obunachilari soni esa, shuni ham aytib o'tish joiz, 188 milliondan oshadi. Ro'yxatimizni Kardashianlar oilasining vakilasi hisoblanmish 1997-yilning 10-avgust kuni Los-Anjelesda dunyoga kelgan Kylie Jenner davom ettiradi. Kylie Jenner mashhurlik shohsupasiga 2010-yilda moda olamining eng oldingi qatorlarida nomi tilga olinadigan Vogue jurnali bilan shartnoma imzolagandan keyin ko'tarila boshlaydi. Model teleboshlovchilik qilishdan tashqari Kylie Jenner 2015-yilning dekabr oyida o'zining shaxsiy kosmetika mahsulotlari ishlab chiqaradigan Kylie Cosmetics kompaniyasiga asos soladi va bu kompaniya qisqa muddatning ichida jahonning bu sohadagi eng yuqori sifat brendlarini ham ortda qoldirishga erishadi. 2018-yilning oxirida hali esladib o'tganimiz Forbes jurnalining hisob-kitoblariga ko'ra umumiy 900 million dollarga ega deb topilgan Kylie Jenner kompaniyasidan tushgan daromadlar kamlik qilganday, Instagram orqali ham yaxshigina pul topargan. Eslatib o'tamiz, Kylie'ning Instagramdagi reklamasi uchun u bilan bugungi kunga qadar hamkorlik qiladigan kompaniyalar tasavvur qilinga 990 ming AQSh dollari miqdorida pul to'larkan. Kylie Jennerning Instagramdagi obunachilari soni 185 million nafarni tashkil qiladi. Shov-shuvlarni yoqtiradigan va ular bilan hamisha yonma-yon yuradigan Cristiano Ronaldo nomi bugungi kunda, bu hech kim uchun sir emas, Coca-Cola nomidan mashhur bo'lsa kerak. Dunyoning faqat eng nomdor jamoalarida to'p surgan va
Hozirda ham o'zining futboldagi shuhratli faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirayotgan sportchi, buni bilasiz, o'zining shaxsiy brendiga ham ega. Wikipediyada bu futbolchi haqidagi sahifada buni eslab qoling. Ulug' strateg, davlat arbobi, siyosatchi va sarkarda. Qolaversa, mashhur tarixiy shaxs sanalmish Napoleon Bonaparte sahifasida yozilgan so'zlar sonidan da ko'p so'z yozilgan ekan. Undan ham o'tib tushgani esa uning vatani hisoblanmish Portugaliyaning Funchal shahrida hali tirik bo'la turib 2013-yilning 15-dekabr kuni Cristiano Ronaldo muzeyi ham ochilgan. Cristiano Ronaldo bundan tashqari, ya'ni futboldan tashqari, o'nlab dunyoning eng ko'zga ko'ringan brendlar bilan ham hamkorlik qiladi. Instagramda o'zining 230 milliondan ortiq obunachisiga ega bo'lgan Ronaldo shu Instagramda reklama posti uchun hamkorlaridan, diqqat qilamiz, 892 ming dollar ham olar ekan. Mana mashhurlik qanday mablag'lar olib keladi. Cristiano Ronaldo'dan keyingi o'rinlarda, ya'ni Instagramdagi reklama postlari orqali ko'p pul ishlash bobida Kim Kardashian, Lionel Messi va Justin Bieberlar nomlari qayd qilinishini eslatgan holda mavzuga yakun yasaymiz. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun faqat qiziqarli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan turfa ma'lumotlar hali oldinda.